assalomu alaykum o'rtoqlar, men hozir bitta joyga keldim, ko'rib turibsizlar, doktor Sevarani oldiga keldim. Ulardan ish protsessi ketyapti, shuncha sekin gapiryapman. Ungacha lokatsiyani tushuntirib o'taman. Bu yerda Beruniyda joylashgan, shunda Huvaydo to'yxonasini orqasida katta qilib salonga yozib qo'yibdi. Center kosmetologiya Ruby. Hozir esa oldilariga kiramiz, o'zimcha ulardan intervyu olaman. Assalomu alaykum Sevarpa. Assalomu alaykum. Men sizni oldingizga shu o'spirin yoshdan to 70 yoshgacha bo'lgan ayol qizlarni bir dardi bilan keldim desam bo'ladi. Xo'p. Bilasiz, o'spirin yoshda har bir yigit qizga toshmala toshishi aniq. Va sizga ushbu yoshdagi yoshlar birinchi o'rinda nima deb murojaat qilishadi? Birinchi muammo bu murojaatligida toshma bilan murojaat qilishadi. Bu periodda asosan qizlarimiz 11-10 yoshdan boshlanadi o'sha toshmani toshishi. Aniq bir javob ola olmaydi-da ko'p kosmetologlardan yoshlar. Ular nima qilish kerak shu toshmalardan xalos bo'lish uchun? Birinchi uchutda bu chiska tozalanishi kerak. Tegida qancha yig'ib yotsa, shu bilan toshmaga o'tib ketadi. Bu birinchi faktor. Ikkinchi faktor bu genetikaga predrasположенность o'sha organizmni. Uchinchisi va bu естественный holat bu yeb ichish, to есть to'g'ri ovqatlanishdan katta zavist qiladi buni. Demak, shularga amal qilsanglar, sizlar yoshlar toshmalardan xalos bo'lasizlar. Xo'p, men bitta savol beraman yana sizga. Asosan, bilasiz, tug'ruqdan keyin ayollarga ajin va toshma dog'lar tushishi boshlaydi. Ularning eng katta muammosi. Ular nima deb murojaat qilishadi va ularga siz nima yordam bera olasiz? Sezonni o'zi ko'p qizlar ayollarimiz biladi, bu bahor kelishidan oldin qorayishni boshlaydi o'sha bor dog'li. Shuni oldan meza preparatlar bor specialni, o'sha urvin melaninni normada ushlab turadigan. Ana shu preparatlarni qilinsa, mana shu kelayotgan bahor yozi dog'larni qoraymasligiga va dog'larni doiralari kattalashmasligini oldini olishgan bo'lishadi. Bitta savol berib o'tib keting. Ko'p kosmetologlar bu botokslarni nooriginalini ishlatadi. Bormi shunaqa nooriginallar? Bor. Bo'ladi unaqa preparatlar. Endi bu yog'i endi yoki o'ziga halolligiga bog'liq ekanda. Shunaqa. Tushunarli. Xo'p, keyingi savol, qarang. Endi bu yog'i keling, 50 yoshdagi 50 yoshdan oshgan ayollar. 60-70 yoshdagi ayollar ham hozir murojaat qilyapti. Ular nima bilan? Ajinlar bilan murojaat qiladi. Ajin bilan yuzi dryablis deyiladi. O'sha kollageni yaxshi vyrubka bo'lmaganidan yuz osilishi, shu narsa bilan ko'p murojaat qilishadi. Bu endi kurs katta lecheniyaga kiriladi, chunki bitta boshlansa yaxshilab meza preparatlar bor. Har xil, million xil immuno yosh 50+, 60+ preparatlarimiz bor. Shu preparatlar bilan to'g'ri kurs lecheniya olinsa, zo'r natijaga erishsa bo'ladi. Lekin Sevara opa, men ba'zi ayollarda ko'ra ma nimaga yuzi qotib qolgan? Botulotoksin bu mimicheskiy mashinalarga ishlanadigan preparat hisoblanadi. Bu problema bilan juda ko'p ayollarimiz murojaat qilishadi. Bu yerda to'g'ri dozirovka va to'g'ri